Rosa dimladi-yu, ha? Salqinda ham havo yo'q, o'ta ham issiq. Lekin aytishlari bo'yicha 9-qavatda zo'r shaboda salqin havo bo'lar ekan. Hozir eksperiment qilib ko'ramiz. Haqiqatda ham aytishgancha bor ekan. Shabodani qarang. Afsuski bu shabodani sizlarga hozir ekran orqali yo'naltira olmayman, lekin sizlarga tavsiya qilaman. Qani, endi tepaga chiqing, operator, bir yuqoridan ham ko'rsataylik. Ko'rib turganlarda yuqorida do'stlar, muhimi shaboda bor. To'g'ri, quyosh tafti bor, lekin pastdaga ko'ra tepada havo bor. Men shu bir narsani tushunmayman. Hozir savol o'ylantiradi meni. Har safar uylarda sotuv e'lon berilganda birinchi bo'lib pastki qavatlardan sotilib chiqadi. Ya'ni yuqori qavatga talab past. Menga yuqori qavat yoqadi. Shuning uchun o'zim 9-qavatda xonadon sotib oldim. Sababi yuqori birinchidan shovqindan xoli, ikkinchidan chang g'ubordan xoli, uchinchidan ko'rib turganingizdek toza havo, shaboda bor. Eng muhimi, siz nechinchi qavatda yashaysiz va o'zingiz yashab turgan qavat sizga yoqadimi? Kommentarda yozib qoldiring. Misol uchun men yuqori qavatni yaxshi ko'rganim uchun o'zim 9-qavatdan xonadon sotib oldim.